Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bana Kamaz'la nakını görüyoruz. Kamaz Trak Samasuval'la nakını. 53-20 modeldeki Kamaz'ı görüyoruz. 1992 yılı iken yılı hazır maşına görüyoruz. Maşına zavat yurt tuttu, yurt tuttu. Tamam, tamam, görüyoruz. Maşına ne için soruyorsunuz? 7200 ha? O zaman ne çıkıyorlar? Arkala, ahır ne çıkıyor? Ahır ne çıkıyor? 7000 ya? Maşına görüyorsun da bana. Bortuna. Arkadaşlar, 1.5 metre şekilli bort. 1.30 ekan. Aşkola atmosferimiz. Narxini 7000 so'rayapmiz deyaptilar. Telefon nomeringizni berib yuboring. 99 899 892 788. Moshina xarajati bormi? 88. Moshina xarajati bormi? Moshinaga faqat sarga qo'yib qaydash kerak. Ha, unaqa ishi yo'q, ha? Unaqa seriozniy ishi yo'q. Bo'ldi. Nechta endi rasxoti buni? Bilmayman, 28-dami shunaqa 50 qilardik. 28-da. Ha, bo'ldi. 25-dami 28-da. Bizga 28-dagi pul olardi 100 km. 28-da, ha? Sayarki. Bo'ldi. Mato holatlari yaxshi. Qada bo'ylar. Hammasi zo'r. Bo'ldi. Do'stlar, aloqaga chiqib qo'yasiz. Hozir nomerni yana ko'rsatib o'taman. Mana nomeringiz, ha, oldidagi. Ha, oldidagi nomerim. Bo'ldi. Rahmat aka, sog' bo'ling. Mana. Nomerlar mana shu. Do'stlar, mana sotilarga mana. Orqada nima deydi? Treyler deydimi? Mana shunaqa. Sotilar ekan, nomer mana ko'rasizlar. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar mana 99 790 78 73 83. Mana shu. Do'stlar, mana Trak olaman deganlar bo'lsa, Volvo FM 7 Euro 2 2002-yil ishlab chiqarilgan ekan, oq rangdagi. Ko'rib turibsizlar mashinamiz mana shu holatda. Mana bo'tdan orqasini ko'rsataman. 290 ot kuchiga ega ekan motori. Hop, bortini kubi 50 kubga teng ekan. Hop, narxini 19 ming dollar so'rashyapti ekan. Hozir birin-ketin ko'rib chiqamiz mashinani. Mana biznesmen akalarimiz bo'lsa, bemalol aytib qilaman deganlar bo'lsa, hozir bortini ochishtirib ko'rsatib beraman sizlarga. Açıp koydum bana bortum. Bana bort içini kör yapsın ha. Rolik yarı hem bora gelen bakı. Apşif yarı. Haması yaşlı cahide. Maşına. Hop, bu dras hot ne işte indi? Bu işte benzin ha ya dizel mi? Dizel de. 100 kilometre giren işte yiydi. Gaz dizel de, gaz yok ha mı? Böyle. Dizel de, dras hot 25 de yaptılar. Hop, ichki salon nomini osib ko'rsatib o'taman. Endi bo'lish narxi necha pul so'rayapsiz mana? 19 ming deyapsiz, to'g'rimi? Bo'lish qancha? Hozir yopib qo'yamiz buni. Bo'lishi. 17.5 ha, oxiri. Variant barterchi? Yo'q. Naqdga faqat. Bo'ldi. Naqdga so'rayaptilar. 17.5. Hozir bitta salonni ko'rsatib o'taman. Mana ana dizel bakini ko'ryapsizlarmi? Mana katta. O'zlari yopib qo'ydilar orqani. Mashinani hozir bitta ko'rsatib o'taylik orqani. Mana spalnisi ham katta ekan. Uh, ikkita misli spalni. Mana tepada lyuklari bor ekan. Mashinamiz вообще zo'r ekan, gap yo'q. Mana shu holatda 17.5 so'rayaptilar. Ichi ham вообще katta ekan-a. Вообще zo'r ekan. Telefon nomeringiz mana shu 93-500-04-97. Mana shu telefon raqami bilan aloqaga chiqib bemalol olaverasizlar. Mana Volvo Trak kerak bo'lsa. Do'stlar, mana Zil 130 samosval chiqdi. 1976 ishlab chiqarilgan ekan. Mana rangini ko'ryapsizlar qanaqa? O'tkir yashil. Mashinamiz mana shu holatda.
Sekin körüp oturamız. Kettik. Balon. Mana balon holati. Çıkar salonni ko'raylik. Mana hech ko'rinish. Fotoloqlar chot chiqib qolgan ekan. Xo'p, gazi ham bor ekan buni. Ha, 5 ta gaz baloni karizga 60 talik. 60 talik 5 ta gaz baloni bor. Zo'r. 6 ta balon yengi turibdi. Katta mos turibdi. 6 ta balon yengi. Mos katta debdilar. Karobka yengi. Standart motor turibdi. Standart motor. Harajati yo'q ekan-da? Yo'q, harajati. Zo'r. Oladi mina. Nechta tonnagacha yuk oladi endi bu? 900 ta shlak blok tashib turibdi. 900 ta shlak bo'ladi-ku? Ha, tashibdi. Yaxshi. Mana ichki bortini ko'rasizlar qanaqa. Endi nechta so'rayapsiz buni? 9 yarım. Oxiri bo'lishchi. 9000. Variant partiya yo'llarchi. Variant partiya. Bo'ladi variant ham? Bo'ladi, Toshkentda ichida. Qancha boshida? 6000, 5000. 5000, ha? Yaxshi. Kraskasi asjit bo'lgan, ha bu? Tilla qo'ng'iz. Bo'ldi, asjit bo'lgan. Motor holatlari hammasi zo'r. Standart motor. Standart. Ishi yo'q. Hech qanaqa ishi yo'q. Kelib ko'rib og'iradi. Bo'ldi. Yaxshi. Harcadın ne işte bana gaz bana? Rasotu. Kaç rasot kadar? 120 bin bu olurdu. 120 bin. Taşkent'in içinde 2-3 de kotka kadar. 120 bin 2-3 de kotka kadar. Yaş. Dostlar zil 130 modeldeki maşinamız çıktı. Yük maşinamız 1986 deyken gibi. Hop, maşina kürt götürüyoruz. Buraya gittim. Balalar yenge iken. Hani kirli halatları. Motorda İşi var mı yok mu bunu? Çötki ya motor ha? Gaz var mı? Gaz var ki. Neşte Ali? 6 de. 60 tali mi? Evet. Yaşı. O şuna. Hop. Bu salonu kursatı bu teyli için. O şuna da hiç sivilce kılın gene. Yes. Moshina holati, ichki ko'rinishi, tepalari mana yaxshi zo'r holatda. Svej turibdi, ko'rib turibsizlar. Laminatsiyalar bo'lgan mana ichki obshivkalarni qaranglar qanaqa. Zo'r. Kraskasi jet bo'lgan, ha? Yaxshi. Borti 5 metrmi bu? 5 metr. Bozor necha so'rayapti endi buni? Har xil, ha? Yaxshi, necha tonna yuk oladi? Yuk oladimi? Qancha? Oxiri oladi. Va ba'zi shuncha zapchas qoladi. To'g'a. Xo'p. Yaxshi. O'sha foyda bo'lsa bo'ldi. Nechta so'rayapsizlar buni? Mana 14 ming yozgan qara. 14 ming, ha? Bo'lishi oxiri? O'tvari, ba'zi foydaga qoldi bo'ldi. Oxiri qancha? 14 ming. Ularni hozir gaplashamiz. Kelishamiz, ha? Variant barterchi? Yo'q. Naqdki? Bo'l, telefon nomeringiz? Tarixga aytaymi? Nomeringiz berib yuboring. 833. Nechchi yil? 99. 99833. 95 93. Nechta tonna yuk oladi bu? 15 tonna oladi. Yaxshi. Balandligi 3 metrmi deyman-a bort? 220. 220mi? Do'stlar, mana aloqa ichib ko'rasizlar, bemalol. Moshinamiz mana shu holatda sergilidan. Do'stlar, mana KAMAZ olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, 1981 ekan yili, 55-11 markadagi KAMAZimiz, mana kraskalari yaxshi ekan, Euro R yozuvlari yopishtirib qo'yilgan. 55-111 ekan. Hop. Moshinani pastki ko'rinishlari, holatlari yaxshi ishlab qo'yilgan ekan, mehr berilgan ekan. Balon. Motorlar qanday endi buni? Holat. Vobshe Balga standartga bir. Hozir standartga bir, ha? Xarajatlari yo'q, ha? Yo'q. Bo'ldi. Mashina lekin vobshe zo'r ekan. U kompressormi? U nima bu? Ichki tozalaydigan, changni tozalaydigan. Bo'ldi. Zo'r. Mana ichki ko'rinishlarni ko'rasiz. Akkuratni vobshe chotki. Tepada Pioneer magnetofon kolonkada. Hop, uni tonirovka ham. Razrashenasi bormi? Val. Hop, orqa ko'tariladi, ha? Samosva. Benzindami, salarkami? Salarka nechtali?
Pak. 300 talik. Rasxod nechta edi 100 taga? Qancha? 15 20. 25 ta? 25 ta rasxod 100 taga salar kerakmi? Moshinamiz mana mana shu holatda. Lekin uchar ekan, lekin raketa ekan. Bor-a? Mana moshina ichini ko'rasizlar. Haqiqiy pul topardi bular. Mana shu holatda orqani bu yon tomonini ko'rsatib o'tamiz. Mehr berilgan ekan moshinaga. Endi bir. Endi bozor necha so'rayapti buni? Bozor hali qilmadi endi. Endi? 15 yarim so'rayapman, kelishtirib beraman. 15 yarim. Oxiri bo'lish qancha? Gaplashamiz, moshinani ko'rsin kelib. Gaplashamiz, ha? Xo'p. Variant barter? Variant ham bor, normalni bersak. Kelishamiz variantdami? Bo'ldi. Xo'p, yaxshi. Moshina rasxoti yo'q. Yo'q. Xudo xolasa. Bo'ldi. Telefon nomeringiz mana shu oldiga, ha? Ha, bo'ldi. Hozir bir telefon nomerini olib, ma'lumotlarni beramiz. Mana 33li 325 4005 telefon raqamlarga. Mana ikkinchisi ham bor ekan, 99li 305 4005 telefon raqamiga aloqaga chiqarasiz. 15 yarim so'ralyapti. Variantga ham chiqadi, xudo xolasa yaxshi kelishsanglar. Olsanglar bo'lar. Do'stlar, navbatdagi kamaz chiqdi. Mana adashmasam puli arzonroq bo'lishi kerak. 5511 modeldagi kamazimiz. Mana ichki xonasini ko'rib baho berasizlar. Mana shu holatda mashinamiz. Endi anchagina ishi bor. Orqa ko'tariladi. Hop, gazlari bor shekilli buni. Orqa borti. Mana qum tashilgan ekan. Oldan. Balon holatlari mana. Orqa. Mana bu orqa. Salaka bakni qaranglar, qanaqa katta ekan bak. Salaka nechta rasxoti buni? 35 ta, 36 ta. 36 ta. Gaz qo'ymagansiz? Yo'q, salam. Bo'ldi. Xo'p, mashinani rasxoti bormi? Faqat minish kerak. Minish kerak, ha? Kraskasi bor ekan bitta ikkita joyda. Kraska bor. Bozor necha so'rayapti endi? 7.5 ha? Nech pul endi oxiri beraman deganingiz? Oxiri nech pul oxiri? 8.5 bo'lsa beraveraman. 8.5 oxiri, ha? Yaxshi. Variant barter yo'llarichi? Devo mashinaga. Devoga barter bor, ha? Bo'l, variantchi boshdan? Yo'q, variant. Variant yo'q. Yaxshi, telefon nomeringiz? 99 827 827 54 54 33. Yaxshi. Motor korobka, hadavoylar hammasi chotgan. Motor standart. Bo'ldi, motor standart deyapti. Bo'ldi, do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasiz. Xo'p. Do'stlar, Mercedes chiqdi mana. Endi trak hisobi sal kichikroq. Bu 5 metr, ha? Yo 6 metr. 640. 640. 2008. Yo, siz tushirmayman. 2008 Artico 815 markali, 2008-yil ekan. Hop, mashina narxini kelishamiz deyaptilar hozir. So'raymiz narxini bemalol. Hop. Mashinani bitta ochib yuboringlar. Yo'q, yo'q, qo'ying. Hop, salonni bitta ko'rib o'taylik. Stikli podyomniklar, elektrikli. Men bilaman ishlaydi. Yaxshi ishlaydi. Bular podyomnik. Podyomnik, ha? Mana o'zini podyomniklari bor ekan. Mana mashina mana shu holatda o'zini hop, 2 kishilik spanlisi bor, ha? Tepada lyuklari. To'q spalni. Yaxshi. Nima bo'ldi? Nima deb to'xtadi? Xo'p, motor korobka qada o'yla qanaqa buni? Qaraz, rabochiy zo'r. Rabochiy zo'r, ha? Bu dizeldami? Gaz ham bor. Dizel 15 litr rasxoti. 15 litr rasxoti. Balon holati mana. Ko'rib baho berasizlar. Orqa borti. Mashinaga mashina xolaganligi pul toparladi. Ishlashi mashina. Nechta so'rayapsiz buni? Bo'ldiga hozir qilaman. Nechta so'rayapsiz? 18 ming so'rayapmiz, kelishtiramiz. 18 ming. Kelishadigan joy bor, ha? Yashil, zelyonlar. Mana tex pasportlarni ham ko'rsatyapti. Xo'p, pravegan bormi? 128 ming.
128 ming o'zini probegan deyaptilar. Mana Mercedes rollarda. Mashinamiz mana shu holat. Telefonimiz nasıl? 99-586-88-47 99-723-31-38. Variant barter yo'llari bormi? Variant barter. Barter yo'q, pul faqat. Naqdga? Oxiri qancha dedingiz? Oxirini? Realni bo'lsa 16 ming bo'lsa beramiz. 16 ming oxiri. Barter mana, hammasi ishlaydi. Bo'ldi, ham Ukrainada ishlaydi, ha, hammasi. Realni 16 mingga beraman deyapti. Mana, oxiri ko'tarilyapti. Mashinani 15 tonni yuqortadi. 15 tonni yuqoladi, ha? Bu 8.5 tonna. Zo'r. Mashinaning o'zi og'irligi 8.5 tonna deyaptilar. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bo'ldi. Akram Ahmad.